yerda sayru sayohat qiling. Qalbni kengaytiradigan, yurakni yozadigan, g'am tashvishlarni bulutini ketkizadigan amallardan bittasi bu sayohat. Sayohat degani albatta katta pulni sarflab boshqa chet o'lkalarga borish deb tushunmaslik kerak. Tog'larga chiqib ketish, o'rmonlarga rihla qilish, sahrolarni kezish, qirlarga sayr qilish, tabiatni qo'yniga chiqish, tog'i toshlarga nazarga solish, daryolarga bir tikilib o'tirishdik. Biz sayr sayohat deganda avvalambor shuni nazarda tutyapmiz. Uyida dimlanib o'tira olmaslik. Birodar, iching torayib, asablaring taranglashib, yuraging siqilib, dod degan kelib ketadi ba'zida. Chidamay ketasan. Shart ishlaringni yig'ishtirda, do'konni ochma bugun. Mashinangga o'tir, chiqib ket shahardan. Tog'iga chiqib ket, o'rmonga chiqib ket, yavloqga chiqib ket, sahroga chiqib ket. Bo'g'ilib, dimlanib, shaharda tutunni changini yutib o'tirolmasdan, ora-orada shunaqa qilib turgan. O'zingga bir kun dam olish ber. Hozir ayni shunaqa qiladigan payt. Adirlarda hozir rosa bir ko'karib, biz adirlar, tog'lar chiroyli bo'lgan payt. Ochiq turgan mana shu koinotni kitobiga nazar solish kerak birodarlar. Shunda Alloh taoloning qudratini, azamatini guvohi bo'lamiz. Ko'klamzorlar, go'zal bog'roqlar, bir-biriga tutashib ketgan o'rmonlar, tog'dagi archazorlar. Bularni bari sen bilan menga birodar Alloh taoloning qudratini, azamatini ko'rsatib beradi. Buni ko'rishing uchun uydan chiqish kerak. Birodar, uyingdan chiq. Shahardan tashqariga chiq. Atrofingdagi narsalarga qara, tomosha qil, fikr qil. Toqqa ko'tarilda. Baland toqqa ko'tarilda uzoqqa nazaring tikib tur. Yozilasan. Kenglik insonning qalbini yozadi. Alloh azza va jalla jannatga siz bilan bizni da'vat qilgan paytda jannatni maqtab, uni kengligini aytadi. Astagfirullah va sari'u ila mag'firati min robbikum va jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Taqvodorlar uchun tayyorlab qo'yilgan jannatga shoshilinglar. Qanaqa jannat u? Robbingizdan bo'lgan mag'firatga shoshiling, jannatga shoshiling. U qanaqa jannat? Kengligi osmonlar yerdan ko'ra keng. Jannat aytilganda uni kengligi aytilyapti. Birodar, tashqariga chiq. Daryoda bo'yiga kelganda suvini oqishiga uzoq tikilib tur. Sharqirashiga uzoq quloq tutib tur. Zilov suvdan to'yib ich. O'rmonga bor, daraxtlarni turli tumanligiga qara. Ularning rangi, shakli, barglari haqida fikr qil. O'pkangni chuqur-chuqur to'ldirib nafas ol. Shunda ruhing qushda yengil bo'lib qolganini ko'rasan. O'zingni erkin his qilasan. Saodat osmonida suzasan. Uyingdan shartta chiq. Uyingdan shartta chiq. Telefonni tashla, ko'zingdagi qora pardani uloqtir. Allohga tasbih aytgan holingda mana shu tashqarida sayr sayohat qil. Biz sayohat deganda shu narsani nazar tutyapmiz. Bu hammamizning qo'limizdagi bor narsa. Lekin erkamizda, "Hoy" deysiz. "Nima qilaman?" deysiz. Zona komforta degan so'z bor. O'zbekchasi qanaqa bo'ladi? Zona komforta bo'ladi. Siz o'sha ertaman borasiz do'konga, telefonda o'ynaysiz, savdo bo'lsa bo'lmasa o'tirasiz, qaytib kelasiz, uy uxlaysiz. Somorga borasiz, yana o'sha ishni qilasiz. O'sha komfort zonasidan chiqa olmay qolganmiz. Chiqib ko'ringda, haqiqatan sayohat qilish qiyin boshida. "Hoy" deydi, "Nima qilasan?" deydi. "Hoz zarmi? Issiqni qara" deydi. "O'tirgandan ko'ra telefon o'ynab" deydi. "Yangi seriyasi chiqibdi" deydi. "Qaysini?" Shuning uchun birodar, bitta xonaga tiqilib olib, biqinib yotib olib, o'zingni qatl qilmagin. Chunki o'zingni tugatishda eng oson yo'li shu. Telefonga qaraysiz, ko'zingiz tinib ketganidan to'xtatasiz, to'g'rimi? Yo batareyasi o'tirib qolgandan to'xtatasiz, yo qoningiz og'rib ketgandan turib to'xtatasiz. Mana shunday qarab o'tirasizlar. Somorga borib telefonga qarab o'tirasizlar. Birodarlar, telefon o'ldiryapti bizni. Birodar, sen o'tirgan bu xoning butun olam degani emas. Seni o'zing butun insoniyatmassan. Nima endi mana shunday bir siqilib o'tirishing kerak? Axir Alloh taolo senga infiru xifafan va thiqolan demaganmidi? Nima degani bu?
yengil holilarda ham, og'ir holilarda ham qo'zg'alinglar, ya'ni qimirlar va harakat qilinglar degani. Tashqariga chiq, tabiat qo'yniga chiq, o'sha yerda o'tirib Qur'on tilovatini qil. O'sha yerda o'tirib tasbih ayt. O'sha kenglikka chiqib turib subhanalloh deb bir 10 marta aytganda, chuqur o'pkani havoga to'ldirib turib. Ana shu kenglikda o'tirib, daryoda sharqarish ostida, qushlarda chug'ur-chug'ur ostida, shamolda esish ostida, keng osmon, toza havo ostida o'tirib Qur'on o'qi. Tasbih ayt, istig'for ayt, Muhammad alayhisalomga salovat ayt. Yengillik tortasan. So'raylarda doktorlar ham xuddi o'sha gapni aytadi. Hoca aka sabr ko'chaga chiqib bir havo pora almashtirib turing, a? Yotavermang. Mana qil yotaversangiz, u doktor aytsa chiqasizlar. Qalbing yoziladi. Siqilishlar, asab torliklari ketganini ko'rasan, yengil bo'lib qolasan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam hayotini qaranglar. Bundan 1400 yil avval yashagan, sahroda yashagan, Makka ahli bo'lgan Quraysh tug'ilgan chaqaloqlarini jismonan, ruhan tetik bo'lishligi uchun sahroga berib yuborishar ekan. Bundan 1400 yil burun mashina yo'q edi Makkada. U yerda tutun, gaz, chang yo'q edi. Sahro edi, havosi toza edi, lekin shunaqa bo'lsa ham Quraysh arablari bolalarini sahroga berib yuborar deymiz edi bolalarini. Nima uchun? Sahroning havosi toza. Sahroda ulg'aygan bolalarning fe'li keng, ovqati sodda, oddiy, har kuni jismoniy harakat. O'sha zamonlarda ham shuni tashvishini qilishgan ekan, birodarlar. Bundan tashqari birodarlar, hamma payg'ambarlar qo'yib boqqan. Hamma payg'ambarlar qo'yib boqqan. Ma min nabiyin illa waro al-g'anam degan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Payg'ambar borki qo'yib boqqan. Buni hikmati katta. Qo'y haydab yuradi, jismoniy harakat. Ertaroq uni o'ngga burish kerak, chopga burish kerak, boshqarish. Yolg'iz qolarkan tafakkur qiladi. O'lim haqida, hayot haqida, Alloh haqida, o'lgandan keyingi narsalar haqida, ammo shahardan boshini chiqa olmaydigan odamlarda bu narsa bo'lmaydi. Hech bo'lmasa-chi, birodarlar, sayr qilib qabristonga kiraylik. Eng yaqini shu shaharning ichida. Kiring, qabrlarga bir qarang, ibrat olasiz. Mana avvalgi darslarimizda aytib berdik, bir yigit iymonsiz, dindan uzoq, shu bir xudosiz bo'lib o'tayotganda ota bolasini iymonsiz ketayotganligini, iymonsiz qolayotganligini o'ylab siqildi va vafoti oldida bir vasiyat qildi. Nima qildi? Bolam, men o'lganimdan keyin meni ko'mib kelib, mana shu xonaga kirib, 40 kun mobaynida yarim soat yoki 20 daqiqa o'tir dedi. Nima qilaman o'tirib dedi? Jim o'tirasan faqat dedi. Hali yigit otasini ko'mib keldi, aytganidek 40 kun mobaynida 20 minutdan o'tirdi. Keyin Allohni topdi, iymonga keldi. Nima uchun? Chunki boyagi dunyosidan uzilib, telefonidan uzilib, jim o'tirib fikr qilishga imkon bo'ldi. Hayotni g'alag'ovuridan, hayotni chang to'zonidan qutulib fikr qilishga imkon bo'ldi, Allohni topdi. Nafas qisadigan uyda o'tirib asablarda tarang bo'lib qolgan bemorlarga ham tabiblar shu narsani tavsiya qilishadi. Nimani tavsiya qilishadi? Uyda qamalib o'tira olmasdan ko'chaga chiqing, sayr sayohat qiling. Ha, biz yuragimiz siqilib ketsa sayr sayohat qilamiz. Qayerga boramiz? Yashang. Bozorga boramiz. Bir yozilib kelay deydi, asabi o'lib keladi. Yana fe'li tor bo'lib keladi. Nahnavolarni ko'rib turib asabi o'ladi. Yana yuragi siqiladi. Dollarning kursini ko'rib yana tabixir o'ladi. Qarabsizki, sayr sayohati teskari natijani berdi. Alloh taologa yerlarning eng mahbubi masjidlar, Alloh taologa yerlarning eng mabug'uzi bozorlar degan. Ke birodar, ana shu saodatni topish uchun, fikr yuritish uchun, mulohaza uchun sayr qilamiz. Alloh taolo aynan shu narsaga sen bilan meni buyurgan. O'nlagan oyatlarda yer yuzida sayr sayohat qilishimizni Alloh taolo sen bilan bizga amr qilgan. Mana shu siz bilan bizdan avval yashab o'tgan ummatlarda holidan xabar bo'lishimiz uchun mana shu sayr sayohat qilishiga Alloh taolo bizni buyurgan. Astag'du billah. Qul siru fil ard fanzuru kayfa bada al xalq ثُمَّ اللّٰهُ يُنْشِئُ النَّشْأَةَ الْآخِرَةِ اِنَّ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ Ey Muhammed Aleyhisselam ayting, yerde aylanıp
Allah dast avval qanday qilib yaratganini ko'ringlar. So'ngra Alloh ularni ikkinchi marta paydo qilur. Albatta Alloh barcha narsaga qodirdir. Mana siru fil ard deyapti. Yerda sayr sayohat qilinglar deyapti. Astagfirullah. Inna fi xalqis samawati wal ardi waxtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Sayohat qilsak nima bor bizga? Robbimiz aytayapti. Osmonlar va yerni yaralishida hamda kecha va kunduzning almashib turishida aql egalari uchun Alloh taolaning borligiga dalolat qiladigan oyat alomatlar bor. Ular kimlar? Ular sayr sayohat qilganda nima deydi? Alladina yazkuruna Alloha qiyaman va qu'udan va ala junubihim va yatafakkaruna fi xalqis samawati wal ard. Robbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina azaban nar. Ular turganda ham, o'tirganda ham, yotganda ham Allohni eslaydi. Hamda osmonlar va yerni yaratish haqida tafakkur qiladi. Aytishariki, Parvardigor, bu borliqni behuda yaratganing yo'q. Sen bunaqa bekorchi ish qilishlikdan, behoda biron ish qilishdan poksan. O'zing bizni jahannam azobidan asragin. Birodar, sayr qiling, sayohat qiling. Oddiy misol, Bishkekga yuramiz mashinada. Bir yayraysan, yangilanib kelasan. İnsonni tabiati bir xillikdan zerikadi. Bu uni tabiati. Doim rutinni ish, monotonni ish bir xilda. Ertaga man turadi, do'konga boradi, keladi. Do'konga boradi. Hech qanaqa bir yangilanishlik yo'q. Inson munosabatdan malollanadi. Shuning uchun hikmatda aytiladi, safar qalbdan g'amni aratadi, g'amni ko'taradi. Ilm talabida safar qilish foydalari degan kitobda shunday deyiladi. Safarning foydalari. Mana endi safarni gaplashyapmiz. Odamlar safarida qanchalar rohatlanadi. O'zining yurtidan chiqqan vaqtida hayajonlanadi. Har bir manzil va joylardan o'tib borarkan qalbi va a'zolarida lazzatni topadi. Tizilgan qishloqlar, bog'roqlar, chiroyli shaharlar, ularning tabiatlarini ko'rib yuragiga xursandchilik to'ladi. Shaharlarni kezib yurib, avvallari ko'rmagan narsalarni ko'radi. Turli xil madaniyat va odatlar bilan tanishadi. Yo'lda, daraxtzorlarda, soya salqinlarda dam oladi. Xullas, safar qilgan inson yangilanadi. Mana endi tabiblarni, ya'ni ilm bilan isbotlab qo'ygan haqiqatlarni o'qib beraman ba'zilarini. Sayr qilgan, sayohat qilgan odamga nima bor? Ilmiy isbotlangan haqiqat. Sayr va sayohatning foydalari. Birinchidan, immunitet mustahkamlanadi. Havo almashadi-da, havo almashadi. İkincidan, sayohat insondagi stresni yechadi. Stres nima? Tushkunlikka tushish, qo'rquv, vahima, xavotir, stres. 21. asrda yashayotgan odamlarning vabosi mana shu stres deyiladi. Asablarni tarangligiga. O'zingni bolangni qalbasini ko'tara olmaydigan bo'lib qolgansan. O'zingni bolangni qalbasini, u boshqasini qo'y. Uchinchidan, miyani kuchayishiga sabab bo'ladi. To'rtinchidan, yurak qon tomir kasalliklarining xavfi pasayadi. Beshinchidan, jismonan sog'lom bo'lishiga sabab bo'ladi sayohat qilgan odam. Oltinchidan, fikrlash doirasi kengayadi. Yana sayohat qilgan odamda o'ziga bo'lgan ishonch ortadi. Sayohat qilish kerak yigitlar, yoshlar. Sayohat insonni pishiradi. Musofir bo'lmaguncha nima degani bu? Ha, o'sha safarga chiqasan, qiyinchilik ko'rasan, o'zingni nimaga yarashingni ko'rasan. Yangi do'stlar orttirasan, vaqtingni naq o'zingga sarf qilasan, kayfiyating cho'g' bo'ladi, internetga bog'liqlik degan kasaldan omonda bo'lasan. Katta shaharlarda yashaydigan odamlarni asablari bilan kichkinaroq shahar yoki qishloq joyda yashaydigan odamlarni taqqoslasangiz, albatta farqi bor. Shaharda tor ofislarda ishlaydigan odamlar bilan dala bog'da ishlaydigan odamlarning asablari o'rtasida katta farq bor. Katta shaharlarda yashaydigan odamlarning juda ko'p qismini fe'li tor, asabi tarang. Biroq ularga gapirmasa iloji bo'lsa, tek qo'y meni deydi. Bitta gap kam, ikkita gap ko'p. Sal narsaga lopat yonib ketadi. Bularni muqobilada tolada ketma chopadi yonadi olinglar. Bog'bonlarda olinglar. Yoki tog'larda qo'y boqib yuradiganlarni qaranglarda.
ularda asab haqida gapirmasagan bo'ladi. Og'ir bosiq asab o'rnida. Xullas birodar, iching torayib ketdimi? Asablaring tanirlashib ketdimi? Yuraging siqilib dottaging keldimi? Shart ishlarni bir kun yig'ishtirdi, mashinangga o'tirib shahardan tashqariga chiqib ketdi. Toqqa chiq, o'rmonga chiq, yaylovga chiq, sahroga chiq, bo'g'ilib dimlanib uyda o'tirma. Agar bunday qilib o'tiradigan bo'lsang, o'zingni halol qilasan. Qalbni kengaytiradigan, yurakni yozadigan, g'am tashvish bulutlarini ketkizadigan ishlardan bittasi sayr va sayohat. Saodatning sabablaridan 23-si yerda sayr va sayohat qiling. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va